Do'stlar, o'zi bu vaziyatda nima qilish kerak? Qaranglar, yong'inda. Voy do'stlar, buni yonishini qaranglar. Terevaldamiz do'stlar, juda ham katta yong'in bo'lyapti. Hech kim yoniga yaqinlasha olmayapti. Kimdir gapirishi mumkin-ku, telefonni ko'tarib olguncha borib to'xtatsam bo'ladi. Lekin umuman yoniga ham yaqinlashib bo'lmayapti. Alloh sabr bersin egalariga. Hammaga Alloh sabr bersin. Xo'p, do'stlar, turgan boshidagi epikka borib urilgan. Shofyorlari ham xudo xohlasa. Shofyor kim aka? Sizmi shofyor? Aka, Alloh sabr bersin. Siz qilmadim o'zingizga? Yo'q, hech nima. Aka, birinchi ehson mandan aka. Mana ehson. Bo'ldi aka. Xudo xohlasa mana shuncha olomon turibdi, akalar, hammamiz yo'lda yuramiz, to'g'rimi? Mana buni ham olib kel. Aka, hammamiz borki, birga bo'laylik. Ha, ko'rayotgan bo'lsanglar arzon birovni 5 mingmi, 10 mingmi, 100 mingmi, hammamiz yo'lda yuramiz. Mana shuncha olomon to'planib turibdi. Akaga срочно yordam berishimiz kerak. Turgan Isuzu ham yonib ketyapti, Epik ham yonib ketyapti. Mana bitta ko'rsatuvni yaqinlashtirib, operator. Hammamiz mana yo'lda yuramiz akalar, hech kimni boshida bo'lmaydi demaymiz, to'g'rimi akalar? Birgalashib bitta yordam qilaylik akamizga, xudo xolasa. Shu bugunni o'zida Isuzu'ni ham xudo xolasa, Epik ham mashinani ham haqqini xudo xolasa yig'ib tashlaymiz. O'zingizni karta raqamingiz bormi aka, yoddan bilasizmi? Aytib yuboring aka, прямой. 56 14 68 18 55 57 90 95 24. Nima deb chiqadi aka? Mamajonov Ne'matjon. Bo'ldi. Akalar, xudo xolasa mana karta raqamni ovozli mana aytdilar, shofyorlari, lekin hech kimga hech narsa qilmagan, lekin ozgina lat yegan, bel og'riqlari ham bor. Срочный yordam kerak. Birgalashaylik, xudo xolasa O'zbekiston, O'rta Osiyo bitta-bittadan karta tashlab yuboring. Aka, yana bormi kartangiz? Yo'q, ash xolos. Ash xolos. Nomeringiz nechi? 94 94 438 0011. 0011. Xo'p, Toshkent Vodiy yo'nalish mana xudo xolasa hamma yordam, sizlardan ham yordam kutamiz. Bosaylik, hozir mana xudo xolasa ehson vaqti. Hammamiz mana misol uchun mashinani ustida yuramiz. Birgalashib olaylik bo'ldi. Bos. Alloh bizni haqiqatdan sabab chiqargandirlar aka. Mana xudo xolasa Eldor Jo'raboyev ham biz bilan birgalikda mana harakatlanib kelyapti ekanlar. Xuddi shunaqa biza ham yo'lga chiqdik. Bilasizlar, biza yaxshi ishlarni qilib yuramiz. Alloh o'zi qadamimiz mana shu akamiz ozgina orqalariga to'xtatib qo'ygan ekan. Shunday aka. Har bittamiz mana shu akamiz o'rnida mana shu yerda bo'lishimiz mumkin edi. Ko'rib turibsizlar, juda ham og'ir holat. Hech kimni boshiga bunaqa kun solmasin. O'rtoqlar, biza bitta birlashsak, xalqimiz birlashsak, vatanimiz. O'zbeklar birlashishini ko'rgansizlar. Shu paytgacha juda ham ko'plab oilalarning hayotini saqlab qolganmiz. Hozirgi paytda bizni yordamimiz juda ham muhim bu akamlarga. Aka, Alloh sabr bersin Alloh sabr sizga. bersin aka, joningiz sog' bo'lsin aka. Yordaminglarni ayamanglar mana. Inshaalloh bu aka akamiz bilan. metal xudo xolasa mana Topiladi. kechgacha mana video qo'yamiz aka, pul yig'iladi aka inshaalloh. Xudo xohlasa. Telefon qilasiz bizga. Aka bo'ldi yetdi deb. Bo'ldi. Mabodo ortib qolsa aka, mana Eldor Jo'raboyevga telefon qilasiz, haqdor insonlar bor, ularga berib yuboramiz aka. Rozimisiz? O'zlarini shaxsiy Alloh kartalari, telefon nomerlarini yozib qoldirdik. Yordaminglarni ayamasdan bitta поддержка qilib yuboraylik. Akamiz siqilmasinlar, oilalari ham kutib turgan. Endi birinchi o'rinda farzand, ota-ona juda qattiq xavotirga, stressga tushib qoladi. Shunday. Hech bo'lmasa shunaqa payt bitta поддержка qilib yubormasak bo'lmaydi. Aka bizni Alloh bekordan bekor sabab chiqmagan. Xudo Xuddi shunaqa. xolasa ikkita Ana shuni ko'rsatgan shuncha odam ham ko'rib, kuzatib guvoh bo'lib turibdi. Birgalikda xudo xolasa yordam qilamizmi? Like Yordam bosib, qilamizmi aka? tarqatib Bosamiz.